Pegas Show jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Bizda shuning shart. Hammangiz bilasiz, yilni oxirida e'tirof taqdirlash marosimi bo'lib o'tadi. Shu taqdirlash marosimi chekka bir qishloqda. Soçlarım, sölüm, sölüm, koksumdadır on kolum. Kız başımını egip, sizlerge salam dedim. Soçlarım, sölüm, sölüm, koksumdadır on kolum. Yigit başımını egip, sizlerge salam dedim. Ne yapar var bunu? Bizning kışlağımızdan ko'p gina iqtidorli yoshlar chiqqan. To'g'rimi? Albatta, to'g'ri. Shunaqa qo'shilib turar orasida. Ko'p gina talantli yoshlar chiqqan. Notebook ishlamay qoladigan DJlar chiqqan. Bu bizlar uchun albatta katta sharaf tur. Üçüncü şartın başında sal. Üçüncü şartın başında sal. Templan başla baylak dedik de. Köp gapni koyup taqdirlash marosimiga o'tsak, köp gap eşekke yük. Ha, o'zi bizlardagi eşek temasini adamlar esidan çıkargan birde birde. Onu aytib esiga solmaylik. Umar aka. Bugün bana katta sahnada 1200 kilometreden gelip sizin aldığınızda şu narsanı kılaman deyip hiç oylama geldim. Huzur aka. Marjan akam. Lepay. Üçüncü şartını ilk kelamız oynayıp tükata kalamız mı? Normal git yaptın. Ha aka. İltimosingizni ma'qullayman. Sen har iltimosimni ma'qullayverma. O'zingga qiyin bo'lib qolishi mumkin deyman. Kechirasiz, kechirasiz. Bir daqiqa. Meni ham iltimosingizga qo'shib qo'ya olmaysizmi? Nima? Uzur, uzur. Xalaqiz bermayman, xalaqiz bermayman. Bizlarning nominatsiyamiz hammasidan o'zgacha. Oldin aytilmagan nominatsiyalar juda ko'p. Kim bu o'zi nima qilib yuribdi? Nima bu? Mobilografmi? Qo'y, xudo saqlasin. Anten chiqmayapti. Aslida bizning nominatsiyalarimizni qishlog'imizning katta raisi topshirish kerak edi. Ha, ha, topshiraman o'zim, topshiraman. Keldim. To'xtaylari. Nima bu rais mi hali? Ha? Uyalmaysizmi kap-katta odam? Kim saylagan o'zi sizni? O, og'zingga qarab gapir, ey. Men o'z mehnatim bilan rais bo'lganman. Sportchimanman. 12 yil boxingga qatlashganman. Boxing emas, boks deydi uni, boks. Bilmadim, menga boxing. Endan keyin 8 yil kurashga qatlashganman. Lubun orqasiga kirib ketaman, pragib tashayman mana. Orqasiga kirib ketaman, pragib tashayman. Orqasiga kirib ketib, kirib ketib rais bo'lib. Chinim. Rahmat rais. Yig'ishtiringlar konsertlaringni. Endi nima bu? Raisni yurishi mana, boshlovchini yurishi ana, dinozavrni yurishi mana. Rahmat, Rais Tuba. Şunaqa har doim kirib yuravering. Endi og'zingga qarab gapir, nima deyapsan sen? Nima? Sen kim boshlovchi qildi? Men o'zim boshlovchi bo'ldim. Bilasanmi, men Toshkentga borsam kap-katta boshlovchi bo'lib ketaman man degan. Qo'yib borarsan. Nima dedi?
Hüy, borarsan keyin. Keyin ama. Endi nominatsiyalarimizga o'tsak. Yilning eng kuchli improvizator ayoli. Improvizatsiyasi kuchli ayol. Monitorga diqqatimizni qaratamiz. 8-inchi oyoq, 10 oyoq. Demak, 10 oyoq ayollar komandasi ekan. Siz improv qilmayapsizmi? Mavluda Asqar Xo'jayeva. Mukofotni o'zim topshiraman, bir. Bir, men o'zim topshiraman. Hozir. Avvalo. Mavluda opa, sizlarga ham chiroyli ko'rinyapsizmi? Chiroylimi? Ha, chiroy. Hamma masligimdan deb o'ylanman. Vay. Kayfim tarqib ketdimi? Hozir chiroylidingizmi, Mavlud opa? Hozir chiroylidingizmi? U olim aka u, bu yoqdan Mavlud opa, bu yoqdan mi? Ha, shu Mavlud opa, bu sizga mana mukofot bu. Oling. Bizde karsın ya. Cim. Mavlud opa sizge bir işimden aytmak çiğdim de. Mavlud opa. O sizge iş bir bana neydi? Hakimler ya, sizi kızdırdım. Sağ olun sizler, alkış konman. Biz nominatsiyalarni davom etsak. Jim. Jim. Maqtanishmas u. Mayni direktorga dajran olmay yozman. Prosto mantiqmas-da. Yo'q, bo'lmaydi. Sanga dajran masharibim yozmaydi. Bo'ldi, cho'za bermang. Ketaylik, vaqtimiz yo'q bizlarni. Konsert davom etib o'tirasizlar. Bizlar majburlab olib keldi tutorlarimiz o'sha konsertga borasizlar deb. Darsga borishimiz kerak. O'tiringlar. Qanaqa dars? Falsafa? Kap-kata falsafa ilmlarining doktori olim ekan o'zi shu yerda. O'tasan sen ham. Unaqa bo'lsa, taqdirlash marosimini davom etamiz. Bizda keyingi nominatsiya yilning eng fidoi qiz tomoshabini ekranga diqqatimizni qaratamiz. 2012 yil final. 2017 chorak final. 2018 yil yarim final. 2020 yil chorak final. Omad aka Hasanov. Albatta, bu akamızning yüzü kımızda nişe yerlerden beri oynayarken ha deb yürgen ballardan tanıklı. Aman aka, aldığımızda aman bo'ling. Amanlık gerçeklik. Bir, kuzum topşurama. Aman aka, hey. Aman aka, tabrikleyman. Zor, Fahri tomoshabin. Omon aka bekordan bekorga emas bunaqa darajaga yetishi. Bekorga emas. Qanday shunda? Olim akaning orqasida shunday o'tiribdi. Ha.
Olma aka shunda poddershka berib qo'llab-quvvatlaganda shundaymi? Yo'q, faqat har doim olma aka uni yonidan orqasidan bilet oladi-da propiskaga o'tirganmi o'sha yerga. Qizlar, endi omon bo'ling. Sitosh aka, shu Fudoi tomoshabinning oldida bitta hazil qo'yib bersak, ha? Bo'lsin, bo'lsin. Endi zo'r hazil bor. Yaxshilab e'tiborli qarab o'tinglar. Menga ikkita bola kerak. Sen kel, dumboq bola kel. Kel. Sen uzun bola kel. Bu yoqda turinglar. Zo'r hazil. Omon aka, siz ham ko'ring. Ko'ramiz begamot bilan tuyaqushning gaplashishi. Ko'ramiz. Hayvon ko'y endi nima gaplashadi bular? Voy, hayvon deb bilasiz chiqardingmi? Endi bular hayvon o'ynasin, ha-ha deb tursin, lekin gapirganing o'zi katta vaqt, to'g'rimi? To'g'ri. Voya bizlarning birinchi shartimizda birinchi gapir, birinchi marta gapirgan Erbol yilning biz ham gapira olamiz nominatsiyasi bilan taqdirlanadi. Erbol. Rahmat. Men bugun 4 yildan beri birinchi marta gapiryapman. Bu bilan faxrlanaman men. Boshqa faxrlanadigan nimangiz bor? Hazilmi bu ko'rsatib beradigan? Hazil bor. Qanday? Bir kuni bir fil bilan chumolish cho'milishga bordi-da. Aha. Fil cho'milib bo'lib chiqib ketayotganda chumoliga qarab, "Meni shortigimni kiyib ketma" debdi. Yig'ishtiray jamshidlar matni hazillarini. Jim, ular baqirsa baqirasizlar. Ha! Qaytdik! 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 Bolam, gapirganingdan ko'ra, ha-ha deb massovkada o'ynab yurganing yaxshimidi? Mayli u ha-ha deb turadigan qiz ishi bo'lsin. Mayli u gapi yo'q qiz ishi bo'lsin. To'g'ri. Lekin alqash bo'lmasin, ishmasin. Ha, ma'noli gapning daldalasini chiqardim, ha, uzr. Uzr. Mayli u ha-ha deb turadigan qiz ishi bo'lsin. Mayli u DJ bo'lsin. Albatta hamma qiz ishining bitta maqsadi kubokni yutib olish. To'g'ri. Biz ham shu yili kubokni yutamiz degan maqsadda chorak finalga keldik. Sizlar bilan birga bo'lgan yaxshi maqsad bilan shu mavsumga qadam qo'ygan Tegas Show. Qo'llaringdan kubogimni o'pdim kelib.